Yo hammaga! Sizlar bugun sizlar bilan men bugun Tola. Hop, biza mana uni o'ldiraylik. O'lmaydi. Bitta otamiz, tamom. Zo'r yaralgan. Bizada bugun albatta kim? Spikerman. Ha, bugun shuni oldim. 3 kun bo'ldi o'zi olganimga. Mayli. Xo'p, bu bilan hozir biza nima qila olamiz? Bir. Qarang, ekranni nima bo'lib ketadi bunaqasi. Mana Slap degani boyagi YouTube'dagi bor edi-ku. Nima edi uni ismi? Shapaloq uradi-ku. O'sha Block. Bu anavi qilish, himoyalanish 5. 5. U hech nima bo'lmayapti. O'zim ham shunga hayronman. Oddiy ham hech nima qilmaydi. Faqat bitta narsa bu. Bu boshqa uradi. Multi shot. Shot faqat otaveradi. Mana u qizilchaga e'tibor beringlar. U kamayadi. Bu maydalarni urishga yerga uradi. Bu uchadi. Xo'p, bizaga mana bir berib tursin hozir. Bizaga bir muhim bir. Xo'p, qayerda mana? Как раз. Bular ko'pmi deyman. Sizlarga keyin boshqa titanimni ko'rsataman. Mani ushlamoqchimisan, ukam? Mani ushlolmaysan. Mani ushlolmaysan, TVcha, TVcha, TVni. Ushlolmaysan mani. Nima? Qo'rqoqning joyim bormi? KTV. Nima ko'ryapsizlar? Nima qilaman? Shapaloq. Oy, oy. Ne qilolmasa, ko'p jon oldi. TV kuchli ekan, shu uchun qochamiz. Ko'ryapsizlarmi? Nima jon kamayaversa, mana bu bitta taraf sinadi. Teleport, teleport, teleport qilayotgan jinni. Teleport qilaveradi o'ziga, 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 o'ziga. Mani urmasan. Shuncha senga yordam berganman. Xayr. Sen mani chaqirmaysan. Shundaymi? Xo'p, mayli. Bu plyus bo'lib qolsin. Hop, man xo'p, buni ham olganman. Buni ham, buni ham. Albatta, buni ham, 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 buni. Xo'p, bu olmaganman. Uni, buni hozir ko'rdik. Ne Titan kim bilan? Albatta, biz The Titan Cameraman. Xo'p, bunda nima bular bor? 5. Qanaqadir qo'lidan lazercha otadi. Lekin bu teksa yomon kuchli. Bu 6. 6 nimagadir hech nima qilmayapti. O'g'lim qilyapti. Slap. Mana shunday qilib shapaloq urish. Shapaloq tepilmaydi mana. Bu musht bilan uradi. Titan Spikermandan ko'ra bu ancha yaxshiroq. Lekin bunda mushtlari bor, unda yo'q. Shit. Bu orqasidagi mana bu. Custom. Hozir mana olsam, bu ham ochiladi. Tezroq ol endi bu yerlar. Mana to'rt nima qilishini bilasizlar. Bu jinoyat markazidan ana chiqaradi. Hozir menga shu kerak. Bunga ham agar joningizlar kamayaversa, bu ham ana unaqa bo'ladi. Yonadi. Keyin mana ikkita kamera chalari tushib ketadi. Mana TVni yo'q qilaylik. TVni hozir yo'q bo'ladi. Hozir nima bitta. Yana bitta. Yana bitta. Ol yana bitta. Ure, mana bu ochiladi. Ko'ryapsizlarmi? Uchishini jon tuyulyaptimi? Nima balo? Jon tuyulyapti. Oy, yo'q. TV mendadan qo'rqaman men. Ushlab уже ketdim man. Mana aytganimdek, mana unaqa yoni ikonlab yurib ketadi. Aytganimdek bo'ldi. Shu payt qochish kerak mana zanjir. Zanjir yomon olib keladi-da unaqasi bilan. Bundan yutqizishimiz aniq. Boshqalarini yutolamiz. Aytdim-ku. Yomon bu deb. Shuning uchun men qo'shdim. Xo'p, buni nima qilishini bildik. Ko'p narsaga 12 kam emas, Spidermanga nisbatan bundan ko'p. Keyin buni qo'lidagi lazerchasi ham o'chib qoladi. Mana bu, mana Finger Blast. Blast degan lazercha otish. Lazercha nimaligini bilmaysizlarmi? O'yinda boshidagi narsa. Shu uchun biza u bilan mushtlashib urushsak bo'ladi, tamom. Boshqa narsalar qilolmaydi. Mana unday narsalar qilamiz. Ye. Hop, o'lsa kerak hozir. Yo'q, o'lmadim. Aytdim-ku, keyin bu qotib qoladi deb. Qotib qolishlari ham bor mana. Hop, keyin menda qaysi bor? Gman Vanna Skipti.